Rahmat sizga ham, omadingizni bersin. Shunaqa ham yaxshi ko'ramiz. Voy, shunaqa chiroyli. Hozir markaziyatlarni ko'tarib yubordingiz judayam. Qalbingizda katta niyatlaringiz, nima niyatlaringiz bo'lsa, ilohi Allohim ijobat qilsin. Mana shu san'at, Xudo xohlasa, xalqni qalbidan joy oladigan qo'shiqlar yozib, doim xalq xizmatida katta katta sahnalarda yurish nasib qilsin. Alloh sizga hamroh bo'lsin. Allohu akbar. Joningiz sog'. Rahmat. Esingizdan chiqib qolmaylik, ismimiz Azimbek Kenjomov. Sizga ham omad tilayman. Sizlar birga qo'yadi. Ha, gruppa. Omadlaringni bersin. Chunki man bunaqa o'ylaymanda, har bitta san'atkor kim bo'lishidan qat'iy nazar, necha yoshda bo'lishidan qat'iy nazar, baribir shu san'atga qadam qo'yayotganda qalbida o'zini katta katta orzulari bo'ladi, niyatlari bo'ladi. Mana shu orzu niyatlaringiz ilohim amalga oshsin. Iloyim, iloyim. Qiyinchiliklarsiz amalga oshsin. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, boramiz. Albatta, holatda turgan bo'lsa ham baribir hech qanday giyohvand Assalomu alaykum. Xalqimiz yaxshi bo'lsa, jonlari yaxshi bo'ladi. O'zimga ko'z solgansan.